assalomu alaykum. Super tur ko'rsatuvi yana sizlar bilan. Mana Superliganing navbatdagi turi ham ortda qoldi. Biz guvohi bo'lgan 7 uchrashuv ham qiziqarli gollar va tarixiy natijalarga boy bo'ldi. Xo'sh, mazkur o'yinlarda qanday natijalar sodir etildi? Ekranga yaqinroq o'tirib oling. 17-chi turni sarhisob qiladigan vaqt keldi. August 23-27 kunlari Superliganing 17-chi tur uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Bu tur ham bir-biridan qiziqarli va kutilmagan voqealarga boy bo'ldi. Xuddi avvalgi turdagi kabi 17-chi turni ochib beruvchi bellashuv ham Olmaliqda o'tkazildi. Unda Bekobodning Metallurg klubi Samarqandning Dinamo jamoasini qabul qildi. Birinchi bo'lim nisbatan pastroq tempda o'tdi. Madanchilar 7-chi daqiqadayoq raqib jarima maydoni ichida xavf yaratdi. Burchak to'pidan so'ng Sikulich bosh bilan zarba berdi, biroq Ravshan Yagudin to'pni ushlab oldi. 25-chi daqiqada esa Abram shogirdlarining kombinatsiyasi Anvar Hojimirzayevning aniq, ammo kuchsiz zarbasi bilan yakunlandi. Taym so'ngiga yaqin Sikulich juda qulay vaziyatga chiqib borib zarba yo'lladi. Samarqandliklar posboni bu safar ham seyf ijro etdi. 45+1 daqiqada esa hisob ochildi. Ferreraning uzatmasidan so'ng Joel Kojo bir teginishda to'pni Hojimirzayevning yo'liga tashlab berdi. Futbolchi to'pni o'ziga qulay tarzda to'g'rilab oldi va Rahimbek Davronov qo'riqlayotgan darvozaning olis burchagiga joylab qo'ydi. 2-bo'lim boshlanishi bilan tezkor qarshi hujum uyushtirgan Dinamoning vaziyati Ferreraning ustunni poylash bilan yakunlandi. 51 daqiqada esa Joel Kojo qarshi hujumga chiqib borib zarba yo'lladi va bu Davronovga ortiqcha muammo tug'dirmadi. 56 daqiqada mehmonlarning braziliyalik legioneri Ferreraning jarimadan tepgan zarbasidan so'ng Metallurg darvozaboni yana seyf ijro etdi. 65 daqiqada Dinamo yana hujum uyushtirdi. Narxning pastidan so'ng Kojo raqib himoyachisini dog'da qoldirib to'pni darvozaga tepdi. Davronov bu safar ham jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. 67 daqiqada uchrashuvni boshqarib borayotgan referi Naim Qosimov mehmonlar posboni Ravshan Yagudinga qizil kartochka ko'rsatdi. Darvozabon atvorot, ya'ni erkin zarba ijro etayotgan vaqtda to'pga bir marta oyog'i bilan tegdi. So'ng raqib himoyachisi unga qarab kelayotganda u ikkinchi bor to'pga tegdi va yakunda yaqqol golli vaziyatni qoida buzish orqali to'xtatib qolgani uchun maydondan chetlatildi. Futbol qoidalari 2024-2025 kitobining 106-sahifasi 12-chi qoidasida qayd etilishicha, erkin zarba ijro etayotgan darvozabon to'pga bir martadan ko'p teginishi mumkin emas. Agar u raqib jamoaning golli vaziyatini to'xtatish uchun to'pga ikkinchi bor teginsa, so'ng umid foul ishlatgani uchun to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka bilan jazolanadi. Shundan so'ng Bekobodliklar hujumga zo'r berdi. Bir vaziyatda Pirmuhammedovning zarbasiga aniqlik yetishmagan bo'lsa, boshqa bir vaziyatda Sherzodjon Nematjonovning zarbasi darvozabonning to'riga orqa tarafdan tegdi. Bellashuv shu tarzda, ya'ni biroz zerikarli yakunlandi. Shu tariqa o'tgan turda OKMKni yutgan Dinamo bu safar Olmaliqda Metallurgni taslim etdi. Metallurg esa 17-chi turda ham g'alaba qozona olmadi va Kolosovskiy shogirdlarining Pro Ligaga tushib ketish ehtimoli oshmoqda. Superliga 17-chi turning navbatdagi qiziqarli kechishi kutilgan Neftchi Olimpik bahsi shu kuni asosan bir jamoaning shturm hujumlari orqali yodda qoldi desak mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Uchrashuvning ilk xavfli vaziyati 4-chi daqiqaga kelib sodir bo'ldi. Olimpik himoyachisi to'pni uzoqlashtiraman deb raqib hujumchisiga qarab tepib yubordi. To'p esa rikoshet holatda Edem Nemanov qo'riqlayotgan darvoza tomon borib tushishiga bir bahya qoldi. Yaxshiyamki posbon tezkor reaksiya ko'rsatib jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Keyingi xavfli vaziyat esa oradan deyarli hech qancha o'tmasdan sodir bo'ldi. Burchakdan uzatilgan to'pdan so'ng Boyan Ziger boshi bilan kuchli zarba yo'lladi. Biroq yana olimpiyachilar posboni o'z o'rnida. O'yinning 13 daqiqasiga kelib hisob ochildi. Darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib ketgan Bilolxon Toshmirzayev aniq zarba yo'lladi. Nemanov yana to'pni qaytardi, ammo qaytgan to'pga birinchi bo'lib yetib kelgan Nusungusi Efyon deyarli bo'sh qolgan darvozani ortiqcha qiyinchiliklarsiz ishg'ol etdi. 27 daqiqa o'tib borayotgan bir pallada Denis Karistichenko shogirdlarida yaxshi vaziyat vujudga keldi, ammo Sunnatullo Abdullajonovning zarbasini Akbar To'rayev bartaraf etdi. Bo'lim oxirlariga kelib Farg'onaliklar yana bir qancha vaziyatlarni yuzaga keltirishdi. Ammo to'p ha deganda darvoza tomon boravermadi. Shu bilan bellashuvning birinchi bo'limi yakunlandi. 52 daqiqaga kelib yozgi transferlar oynasi paytida Neftchi safiga kelib qo'shilgan Azizbek Amonov chap oyog'i bilan yaxshi zarba yo'lladi, lekin to'p darvoza ustunining yonginasidan o'tib ketdi. 71 daqiqaga kelib Amonov baribir o'z maqsadiga yetdi. Efyon himoyachidan to'pni olib qo'yib, qulay zarba pozitsiyasiga ega bo'lgan Amonovga uzatdi. Hujumchi esa vaziyatni ko'kka sovurmadi va tablodagi hisobni ishonchli ko'rinishga keltirdi. 2-0. Mazkur qarama-qarshilikdagi hal qiluvchi yakuniy nuqta esa 77 daqiqada sodir bo'ldi. Mezbonlar sardori Anvar G'ofurov to'pni jarima maydonchasiga uzatdi. Bu yerda yana barchadan ilgari sakrab to'pga ega chiqqan Azizbek Amonov gol kiritib hisobni yirik ko'rinishga keltirdi. Bahsning so'nggi soniyalari o'tib borayotgan bir pallada Olimpik yaxshi bir vaziyatga ega bo'ldi. Muhsin Bozorov yo'llagan zarbasi ustunga tegib maydonni tark etdi. Shu bilan mazkur bellashuv ham o'z poyoniga yetdi. Neftchi o'zi
uchun qimmatli 3 ochkoni hisobiga qo'shib qo'ygan bo'lsa, Olimpik esa maksimal jamg'arilishi mumkin bo'lgan ehtimoliy ochkolarni qo'lga kiritishga umid qilib, mavsumni yuqori kayfiyatda tugatib qo'yishga harakat qiladi. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Navbatdagi qarama-qarshilik Lokomotiv Qizilqum. Ushbu bellashuv aslida 24 avgust kuni Do'stlik stadionida o'tkazilishi ma'lum qilingandi. Biroq shundan keyin liga hamda sport telekanaliga bog'liq bo'lmagan o'zgarishlar ro'y berdi. Shundan kelib chiqib sport hamda liga o'zaro kelishgan holda har ikki klub bilan muzokara olib bordi va yakunda uchrashuvni yana bir kunga surishga qaror qilindi. Bellashuv kutilgandan ko'ra qiziqarliroq, gollarga boy va tomoshabob tarzda o'tdi. Start ham shunga monand zarbalar bilan boshlandi. 11-daqiqada Valeriy Ketchinning yon chiziqdan tashlab bergan to'pini Jasur Hakimov darvozaga aniq yo'llab hisobni ochgan bo'lsa, 15-daqiqada oradagi farq 2-taga yetdi. Navoiylik himoyachilarning uxlab qolishidan foydalangan Shodiyor Shodiboyev Sardor Abdunabiyevning aniq pasidan so'ng yangi jamoasidagi debyut golni kiritishga muvaffaq bo'ldi. 2-0. 18-daqiqa. Endi navbat Sardor Abdunabiyevning o'ziga. O'ng qanotdan Sanjar Tursunov kirib borib uzatma ijro etdi. O'ta qulay imkoniyatni Abdunabiyev darvozaning pastki burchagiga aniq joylab qo'ydi. Golni tomosha qiling. Raqib posboni rostdan ham to'pni qaytara olmadimi yoki qaytargisi kelmadi? O'zingiz xulosa qiling. Bu hali hammasi emasdi. Oradan 3 daqiqa o'tib, Ozils qo'riqlayotgan darvozaga 4-chi gol ham urildi. Abdulazizxon Abdurashidovning jarima maydonachiga yo'llagan uzatmasidan so'ng Mikhail Gashinkov ham o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Bu vaziyatda ham raqib himoyachilar qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. 26-daqiqada Jamshid Saidov, Jamoliddin Ubaydullayev, Davron Anvarov va Robils Ozilslarning o'rniga Ilhom Pahobov, Farrux Jurayev va Humoyunchoq Sayyotovlarni maydonga tushirdi. 36-daqiqada esa Humoyunchoq Sayyotov boshlab bergan hujumdan so'ng Elgu Jallobjanidze hisobni qisqartirdi. Birinchi bo'lim oxirlariga kelib, Temiryo'lchilar futbolchisi Abdulloh Yuldoshev burchak zarbasidan so'ng juda yaqindan noaniq zarba ijro etdi. Qo'shib berilgan daqiqalarning birida Islom Vahobov ham o'ta qulay vaziyatni ko'kka sovurgan bo'lsa, Muhammad Ali G'iyosovning tepgan to'pini Abdumavlon Abdumajidov qaytardi. Jamoalar mana shundan so'ng tanaffusga yo'l oldi. 2-bo'limning 53-chi daqiqasida G'ayrat Jo'rayev Lokomotiv darvozasi tomon penalti belgiladi. Ushbu vaziyatda Ilhomjon Vahobov tepgan to'p Abdulloh Yuldoshevning qo'liga tegib yo'nalishni o'zgartirdi. Referi varni ko'rgach 11 metrga ishora qildi. Penaltini esa Lobjanetsi aniq amalga oshirdi va farqni 2-tagacha qisqartirdi. 58-daqiqada esa Dilshod Jo'rayevning zarbasidan so'ng to'p to'sindan qaytdi. 88-daqiqada Qizilqum futbolchisining jarimadan yo'llagan zarbasi kuchli, ammo noaniq bo'ldi. Shu tariqa bahs 4-2 hisobida Kristinin shogirdlarining g'alabasi bilan yakunlandi. Qizilqumning Lokomotivga qarshi omadsiz seriyasi davom etadi. Navoiy klubi so'nggi bor 2012-yilgi mavsumda Temiryo'lchilarni safarda yenggan edi. 17-chi turning yana bir markaziy uchrashuvi Qarshida Nasaf va Andijon o'rtasida kechdi. Qiziqarli kechishi kutilgan o'yin amalda o'z isbotini topdi. Nasaf 2021-yildan beri Andijonni mag'lub qila olmayotgan edi. Superliga doirasida o'tkazilgan 4 o'yinning 3-tasida kuchlar teng kelgan bo'lsa, bitta bahsda burgutlarning g'alabasi qayd etilgandi. Bu safar ajdarlarning noxush ananasiga chek qo'yildi. Qo'shimchasiga O'zbekiston Kubogining joriy mavsumida aynan andijonliklar Nasafni guruhda qoldirib ketgan edilar. Bu safar Berdiyev shogirdlari hamma
alamini bir qilib oldilar. Taniqli so'z ustasi Hojiboy Tojiboyev ta'biri bilan aytganda, bahs 1-0dan boshlandi. Bobur Abduxoliqovning o'ng qanotdan amalga oshirib bergan uzatmasini markaziy hujumda paydo bo'lgan Jambuli Jigauli boshi bilan darvozaga sanchib qo'ydi. Ushbu vaziyatda Bo'ydor Bubani ham, Eldar Mamatkazin ham tomoshabin rolida. Hisobni ochgan ajdarlar hujumlarning ketini uzmadi. 5-chi daqiqada Abduxoliqovning jarima maydonchasidan tepgan to'pini 2005-yilda tug'ilgan posbon qaytardi. 20-chi daqiqada esa Zafar Murod Abdurahmatovning uzatmasi raqib himoyachilaridan o'tgan holda Akmal Mazgavoyning oyoqlariga kelib tushdi. Biroq 7-chi raqamli futbolchining zarbasi noaniq bo'ldi. Bu vaziyat ham mayli, ammo keyingisichi 21-chi daqiqada Sherzod Nasrullayev o'z qanotidan uzatma ijro etdi. Jarima maydoniga uchib kirgan Zoran Marushich boshi bilan Sarrif darvozasini ishg'ol qildi. 2-0. 30-chi daqiqa o'tib borayotgan bir pallada Damir Temirov jarima zarbasidan o'ta kuchli va aniq zarba berdi. Abduvohid Ne'matov seyf ijro etib, to'pni maydondan chiqarib yubordi. 51-chi daqiqada Jaba Jigaurining chap oyoqda tepgan to'pini suriyalik kiper ushlab olishga muvaffaq bo'ldi. 61-chi daqiqada hisob qisqarishi mumkin edi. Abdurahmon Komilovning zarbasidan so'ng Abduvohid Ne'matov yana to'pni qaytardi. Qaytgan to'pga esa Zgurskiy aniq zarba bera olmadi. Zafar Murod Abdurahmatov jarima maydoniga kirib borayotgan Jigauriga to'pni aniq uzatib berdi. Gruziyalik futbolchi esa darvozabonning ustidan oshirib to'pni Marushichga uzatdi. Zoran esa bu sovg'ani shundoqqina darvozaga kiritib, o'zining ikkinchi, ajdarlarning esa uchinchi golga mualliflik qildi. 75-chi daqiqada qarshiliklar bir kishi kam bo'lib qoldi. Asker Najafaliyev Abinur Nurumbetni to'xtatib qolgan Bobur Abduxoliqovga ikkinchi bor sariq kartochka ko'rsatdi va maydondan chetlatdi. Endi Bobur Namanganda Navbahorga qarshi uchrashuvni o'tkazib yuboradi. Shu tariqa bellashuv mezbonlarning 3-0 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Nasaf chempionlik uchun yana muhim qadamlarni tashladi. Andijon esa ketma-ket 4-chi bor mag'lub bo'lmoqda. Xamyakov shogirdlari Navbahorga qarshi Vodiy derbisidagi g'alabadan so'ng hali ochko olgani ham yo'q. Turning yana bir markaziy bahsi. Sug'diyona Jizzaxda Paxtakorni qabul qildi va kichik hisobda mag'lub bo'ldi. Kimga mazza, Nasafga mazza. Paxtakor ustozi mazkur bahsda tarkibda bir qancha rotatsiya amalga oshirdi. Xususan Xojakbar Alijonov, Muhammad Qodir Hamraliyev, Dostonbek Hamdamovlar o'rnida ilk daqiqalardan Muhammad Rasul Abdumajidov, Kimmi Merk va 2 o'yindan beri qatnashmayotgan Mahmud Muhammadjonovlar harakat qildi. O'yin starti kutilgandek shiddatli boshlanmadi. 15-chi daqiqada Doniyor Abdumonnopovning bergan zarbasi Sobirov qo'riqlayotgan darvoza ustunining yuqorisidan o'tib ketdi. 22-chi daqiqada esa Umarat Hamzoda jarimadan to'pni o'yinga kiritib berdi. To'pni qabul qilib olgan Yovovich tezkor qarshi hujumga chiqib ketdi va hatto zarba ham yo'lladi. Biroq Vladimir Nazarov to'pni qaytargan bo'lsa, tajribali Sardor Sobirxo'jayev uni maydondan chiqarib yuborib, xavfni bartaraf etdi. 24-chi daqiqada Vladimir Yovovichning tepgan jarima to'pi to'pga tashqi tarafdan tekkan bo'lsa, 39-chi daqiqada Mahmadjonovning pasidan so'ng Cheran Andreyevni dovda qoldirib zarba yo'lladi. Ammo so'nggi soniyada himoyachi to'pga blok qo'yishga ulgurdi. Shunday qilib, ilk taymda ko'plab vaziyatlar yaratilganiga qaramasdan, bo'lim 0-0 hisobida yakun topdi. Ikkinchi taymda poytaxtliklar hujumlar sonini ko'paytirishni boshladi. Bellashuvda keskinlik oshdi va kartochkalar ham ko'rinish bera boshladi. 55-chi daqiqada Abdumonopovning bergan pasiga Cheranning oyog'i yetmay qoldi. 62-chi daqiqa. Bo'rilar sardori Stanislav Andreyevning super zarbasini Vladimir Nazarov qaytarishga muvaffaq bo'ldi. 67-chi daqiqaga kelib nihoyat hisob ochildi. Yana o'sha Doniyor Abdumonnopovning pasidan so'ng Suhrob Izzatov o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi. 73-chi daqiqada Paxtakorda yana o'ta qulay vaziyat yuzaga keldi. Umar Atxamzodaning aniq pasidan so'ng Dostonbek Hamdamovning bergan zarbasi to'sinning yuqorisidan o'tib ketdi. Bellashuv finishiga yaqin mezbonlar sardori Stanislav Andreyevning jarimadan yo'llagan zarbasi yana noaniq bo'ldi. Bo'rilar so'nggi burchak zarbasidan ham naf chiqara olmadi. Shu tariqa zaxirasi kuchli Shatskix safardan g'alaba bilan qaytdi va jamoa ochkolar sonini 28 taga yetkazib olgan holda kuchli to'rtlikka kirib oldi. Boshkovich shogirdlari esa mag'lubiyat evaziga o'z o'rnini OKMKga bo'shatib berdi. Bu turda Navbahor Samarqandda Surxon mehmoni bo'ldi. Jamoalar o'yinga ikki xil kayfiyatda yetib keldi. Namanganliklar o'tgan turda o'z uyida Bunyodkorni yenga olmagan bo'lsa, Surxon Paxtakorni taslim etgan edi. Bu safar esa osmonda uchishni xotiradigan lochinlar uchar tulponlarga uchishga bermadi. Endi esa o'yinning o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, uchrashuvning 9-chi daqiqasida mehmonlar dastlabki xavfli vaziyatni yaratdi. Abror Ismoilovning qanotdan uzatib bergan pasidan so'ng Georgiy Nikabadze baland sakrab zarba berishga urindi. Qaytgan
to'pni Komiljon Tojiddinov ancha yuqoriga tepib yubordi. 17-chi daqiqada maydon markazida Tojiddinov Dmitriy Pletnyovdan to'pni olib qo'ydi. To'pni qabul qilib olgan Nikabadze Ismoilovga og'istalik bilan pas berdi. Abrorbek tepgan to'p dastlab ustunga tegib qaytgan bo'lsa, qaytgan to'pni esa Siyavash Haqnazari osonlik bilan to'rga kiritdi. 20-chi daqiqada chap qanotda Sayfiyev Siyavash tandemi zo'r harakat qildi. Ushbu kombinatsiyadan so'ng Iskandarov tepgan to'pni Davron Merganov qaytardi. 39-chi daqiqada Vodiyliklar uchar tulponlar darvozasi oldida yana xavfli hujum uyushtirdi. Biroq so'nggi pallada darvozaga zarba beradigan futbolchi topilmadi. 2-chi bo'lim ham mehmonlar hujumlari bilan boshlandi. 47-chi daqiqada Odiljon Hamrobekovning olisdan yo'llagan zarbasi noaniq bo'ldi. 61-chi daqiqada Abror Ismoilov o'ng qanotdan kirib borib to'pni Haqnazariyga uzatdi. Eronlik futbolchining zarbasini Merganov bartaraf etdi. 73-chi daqiqada Nikabadze yana uzatma berdi, Haqnazari yana tepdi. Bu safar himoyachi to'pning yo'liga to'siq bo'lishni uddaladi. Uchrashuv tugashiga yaqin Jamshid Iskandarov o'z uslubida bitta pas bilan Haqnazariyni qulay imkoniyatga chiqardi. Siyavash esa to'pni Jurabayevga uzatdi. Asadbekning tepgan to'pi himoyachiga tegib maydondan chiqib ketdi. Shu tariqa uchrashuv Sergey Lushchan shogirdlarining minimal g'alabasi bilan yakunlandi. 17-chi turning so'nggi bahsi Do'stlikda o'tkazildi. Unda Bunyodkor va OKMK jamoalari bahs olib bordi. Oxirgacha kurashlarga boy o'tgan bellashuvda olmaniqliklar o'z uslubida, ya'ni so'nggi daqiqalarda gol urib g'alabani olib ketdi. Birinchi bo'lim to'liqligicha Bunyodkor ustunligida o'tdi. Qarama-qarshilikning 4-chi daqiqasida Usmonali Ismonaliyevning uzoq tayyorgarlikdan so'ng yo'llagan zarbasi shundoqqina darvoza to'sini ustidan o'tib ketdi. 8-chi daqiqa Sardor Rahmonov sherigiga to'pni uzatishda qo'pol xatoga yo'l qo'ygach, Shahboz Jurabek ning jarima maydoniga uzatmasini Dilshodbek Ahmadaliyev o'z darvozasiga to'g'irlab yuborishi mumkin edi. Biroq Javohir Ilyasov bunga yo'l qo'ymadi. Oradan 1 daqiqa o'tib, konchilar ham raqib darvozasi oldida xavf yaratdi. Chap qanotdan uzatib berilgan to'pni Kledi Datsi o'ziga to'g'irlab zarba berdi. Biroq Marin Lyubich seyf ijro etib jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. 31-chi daqiqa o'tib borayotgan bir pallada qaldirg'ochlar sardori manzili tomon aniq uzatma uzatildi. Abduxoliqov ham aniq harakat qildi, ammo Ilyasov darvozaga kirib ketayotgan to'pni qiyinchilik bilan bo'lsa-da qaytardi. Bo'lim oxirida Abduxoliqovdan to'pni qabul qilib olgan Amir To'raqulov raqib himoyachilar orasidan ayyorona zarba berdi. Yana Ilyasov ishonchli harakat qildi. 2-chi bo'lim maydondagi ko'klarning hujumi bilan boshlandi. Xurshid G'iyosovdan to'pni qabul qilib olgan Rubin Sanchez raqib himoyachilarini dog'da qoldirib pas berdi. Biroq jarima maydoni ichida to'pni darvozaga kiritib yuboradigan futbolchi topilmadi. Qaytgan to'pni qabul qilib olgan Ahmadaliyev sherigi Sanchezga to'pni uzatib berdi. Rubinning zarbasini esa Lyubich qiyinchiliksiz ushlab oldi. 54-chi daqiqada mehmonlar tezkor qarshi hujumga o'tishdi. Timurxo'ja Abduxoliqov to'pni Andriya Filippovichning yo'liga tashlab berdi. Birinchi bo'lib yetib kelgan himoyachi to'pni darvozabonga uzatdi. Ilyasov esa to'pni uzatishda nunoq harakat qildi, biroq hujum gol bilan yakunlanmadi. 85-chi daqiqada olmaliqliklarning zaxiradan tushgan futbolchisi Mikhail Klipachning 14-chi hududdan yo'llagan pushkasini Lyubich maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Biroq ushbu burchak zarbasidan so'ng gol urildi. Nodirbek Abdurazzoqov burchakdan Bunyodkor jarima maydonchasiga havodan to'pni oshirdi. Uzatmaga birinchilardan bo'lib peshvoz chiqqan Avazbek Olmasaliyev boshi bilan to'pni darvozaga mixlab qo'ya qoldi. 0-1. Ushbu gol o'yinda yagonaligicha saqlanib qoldi va Olmaliq jamoasi muhim 3 ochkoni qo'lga kiritib ortga qaytdi. Konchilar bu muvaffaqiyatdan so'ng ochkolari sonini 32 taga yetkazib, turnir jadvalida 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Bunyodkor esa 12 ochko bilan 13-chi pog'onani egallab turibdi. Siz yaqin daqiqalar ichida eshitganlaringiz sevimli jamoangizning 17-chi turda qayd etgan natijalari edi. Biz hech narsani osmondan olib gapirmadik. Quyidagi surat orqali turnir jadvali bilan tanishishingiz mumkin.